Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda dollar borlarga tezkor xabar tarqaldi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 30 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank 18-noyabrdan xorijiy valyutaning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 23.42 so'mga ko'tarilib, 11208 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.54 so'mga ko'tarilib, 185 so'm 67 tiyin bo'ldi.